Akalar, videoni oxirigacha ko'rib turinglar. Mana bundaqa chempion buqalarni sizlarga yetkazamiz. Like turib, поддержка da bo'lib turinglar akalar. 14 million 800 ming so'mdan narx navolarni boshlab qo'yganmiz. Aytilgan narx muhim emas. Assalomu alaykum chorvadoq aka ukalar, hamda bizni uzoq yaqindan kuzatib kelayotgan do'stu birodarlar. Xudo xolasa akalar, Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Gulqishloqdamiz. Xudo xolasa akalar, bugunga Greenford deysizlarmiz, российский simmental deysizlarmi, hammasi yetib kelgan ekan akalar. Bularni qo'ldan kelgancha narx navolarni yoritib beramiz akalar. 2026-yil 15-iyul chorshanba kunida turibmiz akalar. Mana shunaqa ona bolasidan deysizlar, mana sutlari ham zo'r ekan. Bulardagilar qo'ldan kelgancha narx navolarni yoritib beramiz akalar. Hop. Anaqa simmentalga gibrid российский lardan originalini kerak akalar, to'qolidan. Bittadan videoni boshida bittadan like bosib, maksimalni kuzatib boraverasizlar akalar. Shu bilan akalar videolarimizni boshlayveramiz. Assalomu alaykum. Ilar aka. Alaykum assalom. Assalomu alaykum. Obunachilar, hammalaring yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Jiyan ko'rsatdagi mollarni Xudo xolasa ko'rsat. Xudo xolasa bular yedish sog'lik salomatligiga uka behijolat 7 kun. Uylariga borgan kundan 7 kun sinab olishaveradi. Molni zo'rini olaman degan odam like turib, kommentni portlatib, telefon qilinglar, yo'lida qilib beraman. Insof sani baraka. Xudo xolasa mol olaman degan insonni ishi bitadi aka bugun. Bitadi, bitmaydigan ishni o'zi yo'q. Marosayu madrasa degan joyi bor. Gap yo'q. Ojonalarim uchun ana bu yerda og'zida orbitini ham olib kelib Mana qo'ygan. akalar. Bu Orbitini простой звездка chaynab turibdi. chaynamaydi. Только orbit chaynaydi. Originalida. Originalida. Ay gap. Yo'q. Molni qara, bir joyda bir tangaday g'ubor bo'lsa, mol meniki uka. Shvedda ham originaldan ekan, Toza- palasalari o'zi bilan. Toza savay. Toza. Xudo xolasa buni ostini ko'rsatib qo'y. Osti nima deyapti uka? Agar ostini. Suti nechta aka buni? Uka 9 litrga beraman. 9 Molni litr. suti bo'lmasa, bir tiyinga qimmat mol. Mol sigir suti bilan. Bolasi ham Bola ham ko'paysin. ko'paysin akalar. Oq quloq, oq tumshuq ekan, ikki mana akalar. Enani ko'rsatgin, Enani qulog'ini, kelgan, qulog'ini ko'r. Ana maymoq Ana, quloq. ana maymoq quloq. Mana buni aytadi. Sifat sort idealda da aka. Bola to'qol, toza german, shved buqaga qo'yilgan, 9 litr suti bor, tishovsiz. 4-bola yedishdi sog'lik salomatligi uka. 7 kun sutiga ham 7 kun. Bu fermada yurgan, balki yana qochib qolgan bo'lishi mumkin. Shu orqalari baland ekan aka, anaqa past molmas ekan. O'ta pachka mol. O'ta pachka ekan akalar. 32 million so'mga molni kamini qilib beraman. Yana o'tib berasiz aka? Agar xudo xolasa 32 million so'mga yana ozgina o'tib beriladi. Aytilib 37 emas akalar, 32 million xayri kami 32 ya? yo'g'i bor. 32 agar kami bor, xudo xohlasa. Kamiga xayriga ancha o'tib beriladi. Buqani chempioni. Uka. O'ta baquvvat narsa ekan va Chempion. Hali u televizorlarda taroziga boradi-yu. Ha, haligi. Hindistonda buqalarga o'xshaydi. Mana qara. O'ta pachka narsa ekan akalar. Ana buqa. O'ta qo'pol, o'ta go'shtdor buqa. Hali Ferdinand bor, shunaqa ekan-da. Ha. Anaqa ekan. Bu buni boqib turib anaqa qilib boraverasizlar. Xotirjam. Aka mana. Bo'yinlari ham aka, bo'yinlari ham o'ta baquvvat narsa ekan. Molni mana bu yerda akalar, molni haligi odamga oldiki beradi kerak. Mana bu yerni ko'rsatib. Aka, o'ta elli narsa ekan. Mana bu yerda. Mana akalar. Bo'ylari ham kichkina buqa emas, xudo xohlasa. Tepasi ham 3 ta 4 ta tuxum o'rnar ekanda. 5 ta tuxum o'rnaydi, 5 ta. 5 ta, xotirjam. 5 ta o'rnaydi. Agar orqa boshlari ham Ya telefonimni dumaloq ekan. Telefonimni hamma bunday qo'yib bersa, men bunday qo'yib beraman men. Ha. Kerak bo'lsa, mana. O'ta elli narsa ekan, bo'yinni ko'ring akalar, bo'yin sohani ko'ring akalar. Mana retiga qo'yib beraymi mana? Ha. Qaytiga qo'yib beray buqani mana. Mana akalar, realni bo'lyapti, hamma yo'q. Mana. Yarmiga, mana yarmi. Mana bu yana turibdi mana. Yarimdan ko'p Yarim. turibdi mana akalar. Lekin gap yo'q. Chempioni, xudo xohlasa akalar, masahi boqilib borib 2 oy. Ikki oy. Bunaqa 4 oy, 5 oy emas. 2 oy sababini bilaman. Qayyer a? Kam 250 keladi bu qoplar. Qayyer. Buni bo'y basi necha ekan akam? Biri 20 plyus, biri 20 ga olishuv. Narxi 22 million 800 mingga kamini qilib beraman. 25, 26 million boshqa yerlarda chiqadi. Agar bozorda lekin buni taroziga olsa ham ancha undan bilatlab ketadi taroziga ham. Taroziga ham yetkazishmaydi. Taroziga ham 24 25 bo'lib ketadi agar, lekin narxlar arzon bo'lyapti. Endi mana bu yerda chempionlarini ko'rsat. Undan da zo'r, bari xudo xohlasa zo'rdan zo'rlar. Mana Zo'rdan zo'r. legendalar. Mana akalar. Xudo xohlasa buqalarni 1.15 plyusdan buqalar. Mana akalar. Hammasi. Simentalga smos, российский Yo'q, simental. bu Greyfurt tozasi. Bu birinchisi Greyfurt, ha? Mana akalar. Mana bu simental. Российский simentaldan. Австрийский emas, akalar. Российский ekan. To'qol заводской, akalar. Bular hali toza Rossiyani mollar. Toza fermadan kelgan Rossiyaniki, akalar. Hammasi to'qol. Qo'lini qara. Ikkinchisi. Chempioni. Original, hali первый sort deydi-yu, birinchi sorti. Birinchisi. Xudo xohlasa, telefon qilsin, 1.15 plyusdan uchalasi, to'ralasi bir joyga 25 million 800 ming so'mdan savdosini o'tib beradi. Bozordan ham bular kichkinasini aka 30 dan bilan chiqarishyapti, realni aytganda. Uka, kim chiqarsa, anda qilsa, hammani o'zini mol. Insof sari baraka degan joyi bor. Vijdon degan Balki narsa bor, ha? Qimmat olgandir. To'g'ri. Qimmat tushgandir. 5 ta qo'l baravar emas. Xudo xohlasa kimga qanday kelsa ana shunday sotilaveradi. Birov bilan ishimiz yo'q. O'zingni bo'l, o'zgani qo'y degan joyi bor. Aynan aka. Lekin narxlar arzon bo'ldi aka, dengil aytaverish kerak. Bir joyga olib qo'ysa, xudo xohlasa, ancha yutasizlar, akalar. Tarvuz so'yamiz. Mana bu yerda российский qora olasidan bor. Mana bu. Mana aka. Orqa boshlari ham to'rt burchak to'la narsa ekan, akalar. O'ta yo'g'on buqa. O'ta yo'g'on. Buqani qarang. Gardanni ham ko'rsatib, o oldi gardanlar. Gardanni ko'ring, aka. Baqa baqa ham shu og'iz tagidan tortib, o pastgacha tushib ketgan ekan. Buqani legendasi. Ideal variant. Narxi deganga 18 million 700 mingga xayri kami bor. Bo'yi necha aka? 1.17, 1.18. Bo'yi 1.17. Ya bularni yoshligi qanaqa ekan? Uka, mana shular где-то 10 oylik, 11 oylik buzuq. Rosa yetibdi o'zi, ha? Badan bo'sh, xotirjam yengil tashlayverar ekan, akalar. Kalla sohalar ko'rib bilsak. Narxini gapiramizmi buni, aka? Uka, 18 million 700 ming so'mga kamini qilib beradi. Yana o'tib berasiz, ha? Ha, Gap yo'q. mana busini qarang. Aka. Orqa boshlar вообще baland narsa ekan. O'ta pachka narsa. Yedishchilar qanaqa deb so'ragan aka-ukalarimizga mana, akalar. Umuman so'rashmasin. Yedishtisidan muammo yo'q, xudo xohlasa. Yemagan, ichmagan mol bunaqa ringda bo'lmaydi. Oldi qonni O'rinda. qarab, Agar yeb turgan molni olinglar, xudo xohlasa yutasizlar, Bu xudo xohlasa. birinchisi. Birinchisiga. Mol chempion, mana bu ikkinchisi. Ikkinchisiga berma. O'ta yo'g'on ekan bu mol ham, ha? Uka, jipini bir joyga oldim degan odamga 16 million 800 mingdan o'tib beraman. O'tib beriladi. Agar aytilayotgan narxlar muhim emas. 16 million 800 gagina to'xtab qolmanglar. Mana busini qarang. Xudo xohlasa To'qol, ancha o'tib beriladi. tabiiy заводской to'qol, xudo xohlasa. Agar kalla boshlar. Badan ham yaltiroq ekan, ha? Mana, akalar. Mana qara. Sifat. O'ta sifat narsa ekan, pachka. Tuylus bo'ylari. Hop, Zo'rini boqaman degan odam angushga gibrid. hop. Uka, narxi 14 million 800 mingga kamini qilib beraman, yengil. 14 million 800 ming so'mga kamiga xerga sunnatiga o'tib beriladi, akalar. Aytilayotgan narxlar, yana aytyapman, muhim emas. Bittadan telefonni qilib eshitib turaverasizlar, aka. 24 ga 7 aloqadamiz, aka. Behijolat telefon qilaverasiz. Xudo xohlasa. Akalar, shu bilan videolarimizni akalar yakunlaymiz. Qaysi bir yoqqan bo'lsa, skrinshot qilib tashlasalar, xudo xohlasa ishlaringni bitirib beriladi. Ya bo'lmasa telefon qilsalar, akalar. Aytilayotgan narxlar muhim emas. Bittadan telefon qilib akalar eshitib turaverasizlar. Shu bilan videolarimizni akalar yakunlaymiz. Bittadan like bosib qo'yasizlar. Like bosish tekin.